Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, hurmatli akalar, ukalar, opa-singillar. Barchalarga bugungi xayrli kun muborak bo'lsin. Bilasizlar, hozirgi kunda payg'ambar alayhissalotu vassalomni mavlidlari oyi munosabati bilan butun musulmon xalqi, butun musulmon jamoalarida mavlid haqida ajoyib chiqishlar, tavsiyalar, takliflar, qalb xotirjamligi, siyrat ta'limoti, kitobga bo'lgan muhabbat kabi mavzular dolzarb bo'lib turibdi. Siz azizlarga kitob tavsiya qilish bobida ajoyib bir qalb muolajasiga tegishli kitob tavsiya qilmoqchiman. Bu kitobni Naqshiy jamoasi alohida tarjima qildirib, nashr qildirib, bugun xalqimizga taqdim qilishyapti. Kitob Abu Talib Makkiy degan 4-hijriy asrda yashab o'tgan ajoyib muhaddis, voiz, ajoyib tasavvuf bo'yicha mutaxassis zotni kitobi Qutul Qulub. Qutul Qulub o'zi ismi kattaroq, asosan Qutul Qulub bilan mashhur. Qut deb o'zi ozuqani aytiladi arab tilida. Qutul Qulub degani qalblar ozuqasi. Kitob tasavvuf to'g'risida, inson amaliyotida nafaqat fiqhiy amallar ahamiyatli, balki qalbiy, ruhiy holat ham o'ta muhimligini bildiradi. Misol uchun Qutul Qulubda riyo haqida ajoyib ta'riflarni bergan. Ixlos nima desa, ixlos ikkita narsadan xoli bo'lsa, amal o'sha ixlos bo'ladi. Birinchisi riyo, xo'ja ko'rsin, odamlar ko'rsin uchun qilishdan xoli bo'lish kerak. Ikkinchisi havoyi nafsga tegishli bo'lmaslik kerak amal. O'zi nafsini oqlash uchun gapiradigan amal bo'lmaslik kerak. Ajoyib shunaqa gaplarni keltirgan. Tavakkulli ham aytadiki, Abu Talib Makki aytadiki, tavakkul bu sabablarni tark qilishda emas, balki sabablarni hammasini o'rniga keltirib, shu sabablarni joriy qilgan zotga bog'lanishga aytiladi. Ta'rifni go'zalligini qarang. Ana shu kitob tarjima bo'lib chiqqan mana. Menga buni sovg'a qilib berishdi. 4 ta jildda. Birinchisi poklanish, ikkinchisi riyozat, uchinchisi muomala va odob. Sizlarga teskari ko'rinyapti, o'nglab olasizlar. 4-inchisi mutlaq suyanch. Kitob Naqshiy do'konlarida sotilyapti. Har bir xonadonda bo'lish kerak bu. Va har bir xonadonda ota-ona farzandlariga bu Qutul Qulubdan o'qib berish kerak. Yoki farzandlarini o'qitib, dasturxon atrofida tinglash kerak. Ajoyib kitob, tasavvuf bo'yicha ilk yozilgan kitoblardan hisoblanadi. Islom olamida tasavvufga oid kitoblarning ilki. Bu korobkasi mana. Naqshiy jamoasi yaxshilik yo'lida birgamiz degan shior asosida kitoblar chiqarishadi. Kitobni sifatiga qoyil qoladigan darajada mana. Kitobning sifati ham zo'r. Ko'p narsani tushuntirgan. Bu kitobni ta'sir doirasi juda katta bo'lgan. Bu kitobdan ta'sirlangan islom olamidagi eng mashhur shaxsiyatlardan biri Abu Hamid al-G'azoliy. Imom G'azoliy Ihyo Ulumuddinni yozishlikda Qutul Qulubdan juda qattiq ta'sirlanganligini ulamolar keltiradi. Uslubi, yo'nalishi deyarli bir xil. Endi bu kitobni o'qib, mana shu narsalar atrofida kitobning mavzulari aylanadi. Kitobni Naqshiy do'konlaridan oling, men atmetka qilib belgilab qo'yaman va kitobdan foydalanib, bizni haqqimizga ham duo qilinglar. Naqshiy yaxshiliklarda doim biz bilan birga. Assalomu alaykum va rahmatulloh.